الله أكبر الله أكبر. Bugün kunda shu narsani video roliga ko'payib ketib, odamlar vasvasaga tushib qolyapti. Nimamush bir ayol yoki bir erkak bitta joy namozni olib kelib shunday bir-biriga tahlasa, shayton nima devunimi kallasi bo'lib qolayotgan ekanmish, ko'zi bo'lib qolayotgan ekanmish. Bunga o'qimanglar. Bu falon musulmonlarning dushmanlari tomonidan o'ylab topilgan, bunga sajda qilib bo'lmaydi. Mana shu video roligini bitta erkak bilan bitta ayol roza olib joy namozi 2 ta 3 tasini olib kelib gullarni ko'rsatgan. Men o'zim ko'rdim shuni. Mana qarang, shaytonga o'xshaydi. Xuddi shaytonni ko'rgandek. Mana qarang, yo'lbarsga o'xshaydi yo boshqa devga o'xshaydi. Dev uni o'rtog'imi, qatdan ko'rgan u. Men nima demoqchiman? Birinchidan, joy namoz tashab namoz o'qiyotgan inson joy namozga sajda qilmayapti u. Allohga sajda qilyapti. Joy namoz nima kerak? Mabodo shubhalansak najas tekkan deya joy namoz tashab o'qiymiz. Joy namozimiz pok libos u. Biz joy namozi gulilimi, gulsizmi farqi yo'q bizga. Chunki biz joy namozga sajda qilmaymiz, sajdamizni Alloh uchun qilamiz. Agar xolasanglar, juma namozidan keyin hamma chiqib ketgandan keyin ixtiyori borlar kelsin, bizni mehrobdagi gul ham o'sha shaytonning kallasiga o'xshaydi. Uni o'ylab topgan gul qilib yasagan insonning maqsadi emas. Hozir odamlar shunaqa vasvasa bo'lib joy namozi ko'rayotganmiz. Ya biz bundan namoz o'qimaymiz, bundan namoz o'qimaymiz. Unisi ham mayli. Endi devorga qarasa ham shayton ko'rinyapti. Kiyimga qarasa ham shayton ko'rinyapti. Tikilib qarasangiz birov qarab turgandek bo'lavermish. Yaqinda bir akamiz keldilar, balki oramizda o'tirgandirlar. Ayolim uyga kirmay qo'ydi dedi. Nega desam, 3 yil oldin bir jihoz olgan ekanlar. Kiyim kechak qo'yadiganmi, idish tovoq qo'yadigan jihoz. Menga ko'rsatdilar. Shu jihozim nom-nomda kraskalangan. Bir davlatdan kelgan. Bunday tikilib qarasangiz, shu rasm bor-da, tuyuladi. Hali joy namozi eshitgan ayol, mana, menda ham shayton turibdi. Men bu yerda yota olmayman deb uyga kirmay qo'yibdi. Namoz o'qiydigan ayol, namoz o'qiydigan akamiz. Nima demoqchiman? Agar hozir meni masjidga yetdim, xonamizga kiringlar, bizda ham shunaqa kiyim qo'yadigan yoki kitob qo'yadigan javonlarimiz bor, o'sha tumshuqlarda turgan narsa shaytonga o'xshaydi. O'xshasa o'xshasin. Nima bizga temir yoki taxta ziyon qila oladimi? Yo'q. Men majbur bo'ldim bu narsani aytishga, chunki biz namoz o'qiymiz, biz namozxonmiz, bizlardan so'raydi. Shu video roligida bir-birimizga tarqatyotimiz. Ko'ringlar, nimaga joy namozda namoz o'qimanglar. Agar kimda-kim shunaqa vasvasalar namoz o'qimay qo'ysa, shu video roligida tarqatgan, shuni ko'rsatgan inson gunohda bob barobar sherik bo'ladi. Biz aytishimiz kerak ahlimizga, ayollarimizga, farzandlarimizga, qarindoshlarimizga. Menga qara. Qanaqa shayton, qanaqa iblis? Senga shunaqa ko'rinayotgandir. Bu hech qanaqa narsa emas. Bu bo'yoq bu. Bu gul bu. Gulni bir-biriga jamlangandagi holat bu. Degan gapni gapirsak, haligilar vasvasadan uzoq bo'ladi. Agar bizga erkak bo'lib turib, shunaqamikan, desak bo'ldi, ayollar tappa tashlaydi. Chunki er ishongandan keyin xotin ishonadi. Ana shu ma'noda azizlar, uylardagi joy namozingizlarga bir e'tibor berib qo'yinglar. Nima bo'lsa ham u gulu. Uy iblis emas, shayton emas. Yonimizda turgan tirik inson bizga shayton bo'lishi mumkin, iblis bo'lishi mumkin. U joy namoz, u matov, bitta material u. Hech qanaqa bizga foyda, ziyon bera olmaydigan narsadir. Foyda ziyonni faqat Alloh taolo beradi va o'sha foyda ziyonni faqatgina Alloh oladi. Ana shu e'tiqoddan yiroq bo'lmaydi.